Xayrli kech qizlar. Kechki parvarishim. Tushim suvga chidamli bo'lgani uchun yuzimni gidrofil yog'i bilan tozalayman. Chunki oddiy mitsellarka bilan bu tushni ketkiza olmayman. Gidrofil yog'dan keyin yuzimizni penka yoki gel bilan tozalashimiz kerak bo'ladi. Chunki gidrofil yog' terimizdagi teshikchalarni yopib qo'yadi. Shuning uchun penka bilan tozalashimiz kerak. Yuzimizni quritamiz va ba'zi mashqdan boshladim. Bo'yin mashqi yuzimizning chiroyli ko'rinishida juda muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun har kuni bo'yin uchun mashqlarni bajaraman. Endi aponevrozni harakatga keltiryapman. Bu ham juda ham muhim. Chunki boshimizdagi mushaklar harakatsiz bo'lgani uchun ularni harakatga keltirib turish kerak. So'ngra qovoq osilishiga qarshi, burun lab ajiniga qarshi mashqlarni bajardim. Xayrli tun.